Assalomu alaykum chorvador aka ukalar. Mana shunday yosh buqa ishqibozlari Xunojin ishqibozlariga. Sizlarga mana shunday Xunojinda sigir qilaman degan aka ukalarimizga Xunojinda ideallardan kelgan. Like bosing, obuna bo'ling. Ularda to'liq ma'lumotni Azbekimni. Akalar, Mana, yaxshi yaxshimiz. bo'ladimi? Mazza yaxshimi, charchamay? Ha, Xudo xohlasa Xunojinlar zo'rlardan kelibdi. Zo'rdan zo'rlar ekan aka. Soni nechta bugunga? Soni 10 ta, 12 ta, o endi ham bor ikkita. 12 ta ekan akalar. Soni. Endi narxlarini, bo'ylarini, yeb ichishlarini birma ketin. Yeb Kelishtirib. hech ijara qilishmasin. Bir hafta sinovga beraman. Bir hafta sinov. Bir hafta, yo'q, 1.5 Bo'ylari 1.5. kiloska. Plyusga O'zi olishaveradi. 1.8 o'zi asli. Tuyoqlari. Laykni bosib qo'yasizlar akalar. 6 tasi. 6 tasini bir joyga qo'yamizmi? 6 tasini bir joyga. Bitta. Inshaalloh mana yilillari ko'rishlari mumkin. Hammasini ko'rsatish uchun video cho'zilib ketadi shunga. 1 6 metr tasi. kiloska, 1.2 chiqyapti. 1.2 bo'ylari. 6 tasini bir joyga tortib. Yeb ichishiga Obunachimizga 13 million 700 ming. 13 million 700 ming kami bormi? 13,5 million. 13,5 million so'mga akalar dastavkasi yetkazib berasiz vodiy bo'ylab Yetkazib beraman. yetkazib beriladi. Yeb ichishlariga Bir hafta sinov. yeb ichishlariga bir hafta sinamog'i bor akalar. Nechta qo'yamiz endi ikkinchisiga? Mana edi, mana. To'rtta, o ikkita bor edi. To'rtta. Ag'da ikkitasi Oltitasi. shvedlardan bor ekan mana gibridlardan. Yaltira. Bo'ylari. Kindiklarni ko'rsatdingmi, kindiklarni? Mana. 5-6 oylik narsa. Laykni bosaverasizlar, kalla boshlari hammasiniki. Birma-bir ko'rsatib chiqamiz. Bo'ylari 1 metr plus emas. 1 metr plyusga olishaveradi. Mana ko'rishlari mumkin. Yeb ichishlariga bir hafta garantiyasi bor buni hamma. Sinovi bor. Sinovi bor. G'azlagan narsa emas, u. Masalan, Qarang. 8 narsa, aka. Ostlarini ham laykni bosib qo'yaverasizlar hammasi. Hali shu O'zi ovqatni kasadek bo'lib olti. qolgan hammasi. Mana. Endi ular ham narxi. Narxini Ha. 13 ham demayman, 13 million. 13 million so'mga akalar. Yanami? Ya kamroq qilib bering bo'pti. 300 mingdan tushdim har bittasiga. Gapi yo'q ana. Bittadan laykni bosaverasizlar, bemalol kelib tomosha qilaverasizlar akalar. Mana karabkalarga ham mana. Narigi ikkitani ham ko'rsatamizmi yo? Ko'rsatamizmi? Ko'rsataveramiz aka. Mana. Uyda ham bor yana. Bo'ldi. Uyda ham bor akalar. Общий 16 ta ma'lum bor. 16 ta. Mana. Ko'rishlari mumkin shvedlardan, xudo xohlasa. Oq quloq oq tumshuq. Oq quloq, oq tumshuq. Mana ikkinchisini. Yana gibridlari. Gibrid varianti. Bular ham xunojin-a? Ha, bari xinoji. Hammasi xunojin akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bular ham o'sha aytgan narxingizda bo'ladi. Ha, 12 million 700 mingdan ketdi. 12 million 700 mingdan dastavkasini yetkazib beriladi. Xudo xohlasa akalar, bugun hafta kuniga yakshanba 19-iyul. Mollarimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatavonsaroy qishlog'ida turibdi. Bemalol telefondagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Telefonimiz 24 ga yetdi. Xudo xohlasa bugunga shular. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.